Hop, biz tayyorlanib turaylik. Bo'yicha. Ko'tarish kerak baribir. Voy o'stirib keling kelsa. Bizda esa birinchi yangilik. Davom etish qiyin bo'lib qolyapti. Hammaga salom. Sizlar bilan Atikomitet TV va sizlar bilan men Shohjahon va sherigim Marjona. Bizda esa birinchi yangilik. Endi AI sizga nafaqat uyga vazifalaringizni yozib qolmay, siz uchun taksi zakaz qilishi, fast zakaz qilishi yoki Spotify'dan sizga yoqadigan qo'shni o'zi topib ham mumkin. Bizda esa ikkinchi yangilik. Internet endi hamma joyda ishlaydi. Siz chekka hududda yashaysiz, ammo internetda muammo bormi? Endi bundan xavotir olishga hojat yo'q. Chunki O'zbekiston 2026-yilda sun'iy intellekt internetni test sinovidan o'tkazishni rejalashtirmoqda. Bu loyihaning maqsadi internetda chekka hududlarda, ya'ni tog'li joylarda, qishloqlarda, xullas infratuzilma yetib bormaydigan joylarda ham ishlashini ta'minlashdir. Bizda esa uchinchi yangilik, Xitoyda endi AI qurish uchun kerak bo'ladigan serverlar narxi $1 million chiqdi va bu AQShdagi narxlardan 2 barobar qimmat. Sabab AQSh Xitoyga serverlarni sotishni taqiqlaganida. Nvidia'ning eng kuchli B300 serverlari Xitoyda juda katta narxda sotilyapti va ba'zilar buni qoplay olmagani uchun ijaraga ham olishyapti. Hammaga rahmat. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr. Like, kommentariy va boshqalarga o'rtoqlaringizga jo'natishni unutmang. Xayr. Bo'ldimi? Bo'ladimi? Voh.